Assalomu alaykum, azizlar. Man bu videoni olishga majbur bo'ldim, olish niyatim yo'q edi. Просто man judayam bir siqilib ketdim, ayanchli ahvolni ko'rdim tabiatda. Bunchalik deb o'ylamagandim, eshitgandim, lekin bunchalikligini mana o'z ko'zim bilan ko'rdim. Hozir biz tabiatda dam oldik, maza qildik, toza havodan bahramand bo'ldik, tabiatni go'zalligidan, Olloh yaratgan shunday mo'jiza go'zallikdan bahramand bo'lib o'tirdik. Mana qo'limda мусор, shuncha мусор mana yig'dik. Shuncha dam olgandan keyin полный hammani мусор ini yig'ib chiqdik. Endi buni gapirish umuman niyatim yo'q edi. Bo'lmasa o'sha pamperslarni ichida мусор lari bilan birga pamperslarni olayotganimda ko'nglim aynib, ko'p ko'p aytib bo'lmaydigan darajadagi мусор larni yig'ayotganimizda o'zi съёмка qilardim agar niyatim bo'lganda, lekin chidolmadim, to'g'risi, majbur bo'ldim mana уже aytmaslikka, aytishga. Iltimos, orqanglardan tozalab ketinglar, shunday go'zal tabiatni rasvo qilmaylik, iltimos, chunki biz bu joyni ham zo'rg'a qidirib topdik. Hamma joyini уже yopib qo'yishgan, zo'rg'a mana shu yerda topib keldik, chunki biz tabiiy природа da, дикий природа da o'tirgimiz keldida, ana dacha pacha qilgimiz kelmadi. Tabiiy природа da o'zimiz mana bunaqa qilib palatkalar qurib, maza qilib yerda o'zimiz shashliklar qilib, maza qilib o'tirgimiz keldi. Shunaqa zo'rg'a topib keldik bu joyni, chunki hamma joyni yopib tashlagan. Nima uchun hamma joyni мусор qilyapti insoniyat? Unaqa qilmaslik kerak, oxiri bunaqa tabiatga zor bo'lib qolmaylik, iltimos. Hamma narsani, nimani qilsang xor, o'shanga bo'lasan zor degan. Iltimos, xor qilmaylik Olloh yaratgan shunday go'zallikni. Bu bizni vatanimiz, bu bizni tabiatimiz, bu bizni uyimiz. Uyimizda bunaqa o'tirmaymiz, iltimos. Bu hammaga tegishli emas, bu sal farosatdan kamroq odamlarga tegishli. Endi har kim o'zi biladi nima ish qilganini, lekin iltimos, hammamiz orqamizdan tozalab ketsak, bunaqa rasvo bo'lib ketmaydi tabiat. Bu yog'i уже yoz, hamma dam olishga chiqadi. Iltimos, shu narsaga e'tibor beringlar, Ollohdan qo'rqish kerak.